Avval xabar qilganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev konstitutsiyamiz qabul qilinganining 29 yilligi munosabati bilan ozodlikdan mahrum etish jazosini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni af etish to'g'risidagi farmonni imzoladi. Mazkur farmon bilan 182 nafar shaxs af etildi. Adashib jinoyat ko'chasiga kirib qolgan yoki sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lgan insonlarga yana bir bor imkon berish, ularni jamiyatga, oilasi bag'riga qaytarish muhim ijtimoiy masala bo'lib, insonparvarlik tamoyilining eng oliy namunasidir. Navbatdagi mulohazalarimiz shu haqda. Xalqimizga xos oliy janoblik, bag'rikenglikning yorqin namunasi. Hayotda kimdir bilib-bilmay xatoga yo'l qo'ysa-yu, sodir etgan qilmishidan chin dildan pushaymon bo'lsa va unga yana bir bor imkon berish, to'g'ri yo'lga qaytarish bu chindan ham insonparvarlikdir. Biz O'zbekiston xalqi bugungi kunda haqiqatda inson haq-huquqlari, qadr-qiymatlari ulug'lanayotgan, yuksalayotgan ajoyib bir zaminda yashayapmiz. Mana shu bag'ri kenglik, insonparvarlik tamoyil bilan bugun nafaqat bizning oilamizga, balki bir qancha yurtdoshlarimizning xonadonlariga quvonch, shodiyona, yaxshi kayfiyat ulashilmoqda. Buning uchun prezidentimizga rahmat aytaman. O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmoniga muvofiq, Toshkent viloyatining Chirchiq shahrida joylashgan jazoni ijro etish muassasasidan sodir etgan jinoyati uchun jazo muddatini o'tayotgan hamda qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan Shuhrat Abdurahmonov ham af etildi. Shuhratjon jazo muddatini o'tash jarayonida vatan ichra kichik vatani bo'lgan oilasini sog'indi. Uning qadriga yetdi. Yillar davomida jamiyatga zarracha nafi tegmaganligidan ming-ming pushaymon bo'ldi. Buni kech bo'lsa-da to'g'ri anglagani uchun ham bugun u ozodlikka chiqdi. Haqiqat, davlatimiz rahbari tashabbusi bilan e'lon qilingan af tufayli qanchadan qancha xonadonlar shodlikka, xursandchilikka to'ldi. Shikasta qalblar butun bo'ldi. Albatta, bildirilgan ishonch, berilgan imkoniyat kishini yangi orzu maqsadlarga, kelajakka yorug' nazar bilan boqishga undaydi. Mana ozodlikka chiqib, ota-onam, yaqinlarim, mahallaki uyimiz, elimiz bag'riga qaytib, sog'-salomat yana diydor ko'rishib turibman. Buning uchun yurtboshimiz Shavkat Miromonovga o'zimning nomimdan hamda oilamiz a'zolari nomidan, mahallamiz nomidan samimiy minnatdorchilik bildiraman. Af etishning mohiyatida insonparvarlik, kechirimlilik, bag'rikenglik kabi tushunchalar yotadi. Shu ma'noda oilasi bag'riga qaytgan insonlarga har tomonlama ko'maklashish, ularning jamiyatga moslashishi uchun zarur yordam ko'rsatish mas'ul vazirlik va idoralar bilan birgalikda jamoatchilik vakillariga ham tegishlidir. Hurmatli prezidentimizning bir guruh yurtdoshlarimizni af etish to'g'risidagi farmonlari bu mamlakatimizda inson qadri ustuvor ekanligiga yana bir marta dalolat bo'ladi. Kechirimlilik bu albatta bag'rikenglikdan kelib chiqadi. Bag'rikeng odam kechira oladi. Jamiyatimizda shunaqa bag'rikeng bo'ldi va bag'rikenglik bor joyda, kechirimlilik bor joyda insoniylik bilan ezgulik tomir otadi. Va biz mana shu yurtdoshlarimizni joylarga kelib tezroq ijtimoiy moslashuviga joylarda jamoatchilik, nuroniylar, mahalla bu yaqindan yordam berishimiz kerak. Shu ish masalasida, joy masalasida ularni normal mana shu hayotga kirib ketib, vatanimiz ravnaqi yo'lida ular ham o'zini baholi qudrat hissasini qo'shishga biz albatta yordam qilishimiz kerak. O'ylaymizki, kechirilgan har bir shaxs o'ziga bildirilgan ishonchni oqlab, yurtimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarga munosib hissa qo'shadi. Jamiyatda o'z o'rnini topadi. Axir, oila to'liq bo'lishidan, ozodlik shukuhidan ortiq baxt bormi dunyoda?
Af etilganlarning keyingi taqdiri ko'p jihatdan oila, mahalladagi muhit bilan bevosita bog'liq. Asosiy maqsad bilib-bilmay jinoyat yo'liga kirib qolgan shaxslarni jazodan ozod etish orqali qayta tarbiyalash, ularni sog'lom fikr, yangicha qarashlar bilan jamiyatga qaytarish, adashganlar uchun hayotga yana bir karra yangicha munosabatda bo'lish imkonini berdi.